Bu mahsulotimiz Pure Life Fitosorbent. Bu mahsulot ichaklarni yengil va oson tozalanishiga yordam beradi. Ichingizni, ichaklarni tozalanishiga va ichingizni bir me'yorda kelishiga yordam beruvchi mahsulot hisoblanadi. Eng kasallikni markazi, kasallik qo'zg'atish markazi bu ichaklar bo'ladi. Sababi hamma vitamin, minerallar ichakda so'riladi. Ichagimiz yaxshi ishlamagandan keyin yegan ovqatimiz tarkibidagi vitamin, minerallar ham so'rilmaydi va o'z joyiga yetib bormaydi. Shuning uchun mana shu mahsulotni men sizlarga tavsiya qilaman. Pure Life fitosorbentimiz. Bu ichaklarni oson va yengil tozalanishiga, ichaklardagi shamollashlarni davolashga yordam beradigan mahsulotimiz. Agar sizda ham shunaqa muammolar kuzatilsa, bemalol шапка profilimga o'ting. U yerda kanal biriktirilgan, kanal orqali meni topishingiz mumkin. Sizga ichingizni oson va yengil haydashiga yordam beruvchi mahsulotlarni tavsiya qilaman.